Elchin Safarli, uyimni sog'indim. Inson hayotida shunday lahzalar bo'ladiki, u qanchalik uzoqqa ketsa ham qalbi doimo bir joyga, uyga intiladi. Uy bu shunchaki 4 devor emas, bolalik xotiralari, onaning mehrli nigohi, yaqin insonlarning ovozi, derazadan kirib kelgan tanish nur, dasturxon atrofidagi suhbatlar va yurakka yaqin bo'lgan minglab mayda xotiralardir. Ammo ba'zan hayot bizni o'zimiz sevgan joylardan uzoqlashtiradi. Yangi shaharlar, yangi odamlar, yangi hayot, hammasi begona. Inson esa tashqi dunyoga moslashishga urinarkan, ich-ichidan o'sha tanish va mehrli maskanni sog'inadi. Elchin Safarlining Uyimni sog'indim asari ana shu sog'inch haqida. Bu kitobda uzoqlikning og'rig'i, yolg'izlikning sukuti, xotiralarning qadri va inson qalbining uyga bo'lgan cheksiz intilishi aks etadi. Ba'zan biz uyimizni emas, uyda qolib ketgan o'zimizni sog'inamiz, bolalikdagi o'zimizni. Uyimni sog'indim. Sog'inch haqida yozilgan, ammo o'qigan har bir inson o'zini topish mumkin bo'lgan asar. Bir tomonda bolalikni sog'ingan, o'z xotiralari bilan yashayotgan bosh qahramon, uning yonida esa hayotning achchiq va shirin tomonlarini yaxshi biladigan mehribon buvisi Sona. U nabirasiga hayotdagi eng muhim saboqlarni so'zlar bilan emas, avvalo o'z hayoti bilan o'rgatadi. Bobosi Asad esa oilaning sokinligi va mehrini ifodalaydi. U bolalarning dengizga bo'lgan sog'inchini sezib, ular uchun kichik xonani butun bir dengizga aylantiradi. Bu qahramonlarning har biri bosh qahramon hayotida iz qoldiradi. Ammo asarning eng katta qahramoni uy. Chunki vaqt o'tadi, odamlar ketadi, uylar o'zgaradi, bolalik ortda qoladi. Lekin xotira qoladi. Va inson qayerga bormasin, qalbining bir chetida doimo o'zi sog'inadigan bir joy bo'ladi. Uy. Aziz kitobxon, Elchin Safarlining Uyimni sog'indim asarini o'qib chiqishingizga tavsiya etib qolamiz.